surxondaryoda afg'onistonning farqlash belgilari bo'lgan samolyot qulab tushgani aytilmoqda 15 avgust kuni kechqurun surxondaryo viloyatining sherobod tumanida afg'oniston farqlash belgilari bo'lgan samolyot qulab tushdi Gazeta.uz internet nashr nashri holat bo'yicha o'zbekiston tashqi ishlar vazirligiga izoh ololmadi mudofaa vazirligi holatni o'rganayotganligini ma'lum qildi nashrning surxondaryodagi manbasi ikki nafar afg'onistonlik harbiy xizmatchi respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi termiz filialiga yotqizilganligini tasdiqladi bu voqeadan bir kun oldin 3 nafar afg'on askari kasalxonaga yotqizilgan katta ehtimol bilan gap o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi o'z bayonotida xabar bergan 3 yarador afg'on askari haqida ketmoqda deya yozadi <inaudible> nashr <inaudible> besh nafar afg'onistonlikning ahvoli o'rtacha deb baholanmoqda yaradarlar ko'krak qafasining penetral jarohati miya chayqalishi va boshqalar tashxisi bilan tibbiy muassasaga yotqizilgan deya ta'kidladi manba tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra samolyotda bo'lganlar parasyut bilan sakrashgan shuningdek yana bir o'zbekistonlik harbiy xizmatchi kasalxonaga yotqizilganligi haqida xabarlar berilmoqda uning ahvoli og'ir deb baholanmoqda bu afg'on samolyoti bilan qulashi bog'liqmi yoki yo'qmi ma'lum emas eslatib o'tamiz 14 to'rtinchi avgust kuni o'zbekiston davlat chegarasini kesib o'tgan sakson to'rt nafar afg'oniston harbiy xizmatchisiga tibbiy yordam va vaqtinchalik boshpana taqdim etdi tashqi ishlar vaziri afg'on fuqarolarini vatanga qaytarish haqida termiz hayriton ko'prigi hududida vaziyatni yumshatish uchun afg'on tomon bilan muzokaralar olib bormoqda